Alloh bandasi o'tolmaydigan sinov bermaydi. Faqat isyon qilmaslik kerak. Zarra qadar ichimda biror marta "Nega?" demadim. "Nega endi?" demadim. Shunday bo'lishi kerak edi, shunday bo'ldi. Hech kim o'zidan o'zi bir natijaga erishmaydi. Og'ir kunlar bo'ladi. Ko'z yoshlar bo'lishi mumkin, og'riqlar bo'lishi mumkin. Katta katta muammolar bo'ladi. Har narsa bo'ladi. Inson boshiga kelishi mumkin bo'lgan har narsani yashashi mumkin inson. Gap uni bo'lganida emas, gap undan keyin oyoqda qoldimi, qolmadi. Qo'lini ko'tarib bo'ldi, taslim bo'ldimi, bo'lmadimi? Kurashuvchanmi, kurashuvchan emasmi? Men hech qachon faryod qilib kurashgan emasman. Men har doim ichimga yutib, lekin kurashganman.